Hamaya assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan faqat o'rganamiz kanali. Bugungi videomizda ishonchli ravishda pul ishlasa bo'ladigan va haligacha pulni bemalol chiqarib olsa bo'ladigan sayt haqida so'z yuritamiz. Bu sayt manzili video описаниесида, ya'ni video ostida bo'ladi. O'sha ssilka orqali o'tib bemalol siz ham kirib pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda sizdan hech qanday boshlang'ich summa talab etmaydi. Xohlasangiz ko'proq daromad qilaman desangiz, albatta, lekin pul solishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun saytga kirganingizda sizdan ro'yxatdan o'tish so'raydi. Ro'yxatdan o'tish juda sodda va bemalol osongina ko'rsatmalarsiz. O'sha yerda so'ragan narsalarni yozgan holda ro'yxatdan osongina o'tishingiz mumkin bo'ladi. Men avval ro'yxatdan o'tganman va anchadan beri pul ishlab kelmoqdaman. Bu saytda pul ishlash mana bu server zapushen degan joyda o'rnida start server degan narsa chiqadi. O'sha narsani bosasiz va o'z-o'zidan avtomatik mana bu yerda ko'rib turganingizdek pul ishlashni boshlaydi. Mana bu yerda Vasha Motions degan joydagi sizga kunlik pul ishlab topishingiz ko'rsatib o'tilgan bo'ladi. Siz kuniga ko'proq daromad qilishni istasangiz, uning uchun mana bu yerda Legit Motions degan joyga kirib o'zingizni imkoniyatingizni, ya'ni kunlik daromadingizni oshirishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun kamida boshlang'ich 300 rubl solishingiz kerak bo'ladi. 300 rubl soladigan bo'lsangiz, kuniga 500 rubl, kuniga 50 rubl, oyiga 1500 rubl ishlab topishingiz mumkin bo'lar ekan. Agar mabodo 300 solasangiz, agar 3000 soladigan bo'lsangiz, kuniga 500 rubl, kuniga 500 rubl, oyiga esa 1500 bas 15000 rubl ishlab topishingiz mumkin bo'lar ekan. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, sizga tavsiyam ko'proq pul bilan kunlik daromad miqdoringizni oshirib olganingiz yaxshi. Mana bu yerda endi ishlagan pulni mana bu balans deganga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni начисление degan joydagi pulni balans deganga o'tkazish kerak. Buning uchun перевести balansni bosamiz va обменять tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, обмен производим. 9 rubl o'tdi. Endi bu rublni chiqarish uchun mana bu yerda заказать выплату degan tugmaga bosamiz. Va bu yerdan qulay tarifni tanlaymiz, ya'ni выберите удобный способ выплаты денежных средств deb. Mablag'ingizni qanday usulda chiqarib olmoqchisiz? Kiwi, Payer, Deng, Yandex Tenge, Adcash, Visa karta yoki boshqa bir karta orqali. Menga eng qulayi Payer, Payerni bosaman. Va bu yerda Payer hamyoningizni yozishingiz kerak bo'ladi. Va bu yerga ishlagan pulingizni chiqarishingiz kerak bo'ladi va подтвердить tugmasini bosasiz, bas. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, men ishlab pul chiqarib olganman men. 90 rubl, 70 rubl, 100 rubl, 105 rubl, 915 rubl, 60 rubl, 100 rubl, 60 rubl mana ko'rib turganingizdek, 121 rubl pul to'lab kelmoqda. Mana uplachina, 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 uplachina. Albatta to'lamoqda. Minimal summa chiqarish uchun minimal summa 2 rubl hisoblanadi. Video tushunarli bo'lsa, sizlarga tavsiya beraman. Video ostidagi ssilka orqali o'tib, ro'yxatdan o'tib, bemalol pul ishlasangiz bo'ladi. U albatta ishonchli sayt. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqsa bitta like bosib qo'yishni unutmang.